Yaqinroq joyga borsa bo'ladimi, ha? Yaqinroq joyga boring. Assalomu alaykum, qizlarjon. Mana Ka'bani oldiga keldim, sizlarni salominglarni yetkazgani keldim. Mana yana gap, oxirgi kun bugun. Bugun oxirgi kunimiz, yurishimizni oxirgi kun. Ertaga Xudo xohlasa ketamiz. Ka'bani atrofiga kelib aylanib, sizlarni salominglarni yetkazgani keldim. Baroatxon, Mavjudaxon, Hadicha opam, Muloyim, o'zimni qizlarim Zulaxon, Muyassarxon, Zilaxon va boshqalari salomini yetkazgani keldim. Mana Ka'bani oldiga keldim. Hammanglar sog' salomat bo'linglar. Zulani qizi Madinaxon ham yaxshi tuzalib ketsin. Allohim shifosini bersin. Allohim, Allohim hammaniga shifosini berib yotibdi mana hammaga. Hamma tumonat odam shu yerda. Hammanglarni salominglarni yetkazgani keldim. Hammanglarga sihat salomat bersin Allohim. Hammamizni asrasin. Mana Bu yoqda ham odam. Ana Ka'bani oldiga kelib hammani salomini yetkazgani yana keldim. Kelin nevara kelin.